Bosimni olib turaylik, Rahim aka, keyin. Заказ bo'lsa kelaversinmi? Nomer ayt. Yer yuzi bo'yicha. Nomer ayt. 90. 221 58 85. Zo'r. Заказ bo'lsa, Slavoga заказ beraveramiz. Tovuq qanchaga bir aka bo'ldi? 27 ga. 27 ga. 27 zo'r. Aka bol, Alloh barakasini bersin loyim. Shu sigirimiz 27 millionga baraka bo'libdi. Zo'r. Bozor qaytardingizmi? Aka, Instagram qo'yib sotamiz. Jiyan nechiga baraka bo'ldi? Qaytarlang. Tovuq qanchaga baraka bo'ldi? 22 million. 22 million. Jiyan nechidan qaytdi? 30 dan. Bozor. Aka nechiga baraka bo'ldi? 19 millionga shundan olsimiz. Baraka bo'ldi. Aka qanchaga baraka bo'ldi? 11 million. 11 million buni olgan ekan. Aka qanchaga baraka bo'ldi shu? 18 800 ga. Zo'r. 18 million 800 ga. Aka, nechidan bar? Bu nechi? 31 yarim. Ikkalasi 31 yarim. Tog'a nima sotyapmiz? Assalomu alaykum. YouTube'ga ham biror narsa deb yuboring kanallariga. Otga tuyog'ini kesadigan anavi pichog'ini sotyapmiz. Zo'r. Hozir bitta rasmini ko'rsataylik. Bo'ldi. Aka nechiga baraka bo'ldi? Aka, akam olgan, bilmayman. Zo'r. Kech kelibsiz-da, bozorga chiqardi. Yo'q, aka, olib bo'lganmiz aka. Sasini tozalaydigan ana shu bo'ladi pichoq. Do'stlar, mana otga izlagan narsalar bo'lsa. Tog'a bu nechi pul edi? Ha? 700 ming? Narsalari mana Dushanba kuni. Lekin aytib qo'y, 200 mingdan kamiga yo'q, 250 sotaman. To'g'risi. Tog'a nomer aytib yuboring. Bu zavodskoy bu. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik 94lik 537 537 Ot Andijondan deydi. 53 54. 53 54. Zo'r. Доставка lar bepul. Bo'ldi, sog'. Доставка lar. Bu yerda narx bilish zo'r aka. Kerak emas. Bu yerda narx bilish muammo. Xo'p, shuni bilamiz. Tovuq qanchaga baraka bo'ldi? 19 millionga. Bunojonimiz 19. Aka qanchaga baraka bo'ldi? Eshitmay qoldik. Пошел, Shashma, buni sigir so'raydi. Aka qancha baraka? Aka, Aka qancha? Ha? 30 million? Ha, olindi aka, olindi. 100%. desak chiqadi aka. Oqtepa chorva. YouTube'da. YouTube'da. Qachon chiqadi aka? Обед dan keyin xudo xolasa aka, nasib. Bizdan faqat Bonuslarimiz yo'qmi? Yo'q aka, o'zim bonusman aka. Oza boqamiz-ku. Bo'ldi aka, xudo xolasa bo'lib qoladi. Ha, dehqon bor. Aka qanchaga baraka bo'ldi? Qora qancha bo'ldi aka? Bu qaytdi. Qaytdi. Bosh qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka bo'ldi? 32 millionga shundan bosh. Birinchisi edi do'stlar. Jiyan qanchaga baraka bo'ldi? 32 million. Men ham so'rab bo'la, men ham shu Qancha bo'ldi baraka? 7 million, ikkovi 21 million. Zo'r. Tushungan odamni sadaqasi ketsang arziydi deydi xalqimiz. Kimlardir videodan qochadi. Jiyan qancha bo'ldi edi ena bola? 28dan 28 millionga shu sigirimiz baraka bo'libdi. Bolasi oldinda ketyapti do'stlar. Jiyan qanchaga baraka bo'ldi shu? Qaytdi. Jiyan qanchaga baraka bo'ldi? To'q qanchaga baraka bo'ldi? 15 bo'ldi. 15 million. Qoramiz 15 million bo'libdi. Aka, buzoqchalar nechidan bo'ldi bir joyda? Narxini bilmaydi. Qanchadan? 19 milliondan. 19 milliondan. Zo'r. To qanchaga baraka bo'ldi shuni ovoz? Qayt. 29 dan qaytdi. Shuni ovozimiz 29 millionga bermabdi do'stlar. Ha, yelka tekis ekan. Boqsa mol bo'g'a deyishadi. Nechida? 29 dan qaytdi. Jiyan nech pulga baraka bo'ldi? Sotamizmi? Sotamizmi? Yo'q. Ichidan baraka bo'ldi. Aka nechidan baraka bo'ldi? 18 dan. To qanchaga baraka bo'ldi shu? 15,5. 15,5 ga. Tog'asi ena bola qanchaga baraka bo'ldi? 24. 24 millionga. Do'stlar, 24 millionga baraka bo'ldi. Dastlabda 5 yarak. Aka qanchaga baraka bo'ldi? 27 million so'm bo'ldi. 27 million so'm. Bolasi bormikan aka? Bolasi yo'qmi? Bir oylik o'zida ko'rindi. Shu odamimiz qizig'i. Yo'q, olib qola berolmaymiz. Nima so'ralamiz? 21 ga berasan. Keling xola agar nima qilsa. Keling, yoqqan bo'lsa oling. 21 ga bo'lsa. Hoji onamiz 21 millionga so'radi hozir shu novvosimiz eshik oldida. Egalari 22 deb so'rab turibdi. Bir haftani sakkizida bola. Yo'q, nima qilgan o'zi? Bir haftani sakkizida chiqib ketadi. Jiyan, nechidan olding? Nima gapi bor? 9 million 200 mingdan. Bolasi ham erkak ekan, bolasi erkak ekan. Bolasi o'zi.